Sergeli atrofidan mana shunaqa chiroyli mahalladan 8,5 ming dollardan yer olamiz deydi. Layli mahalladan o'tganimizdan keyin Toshuy degan joyga kelganmiz. 8,5 ming dollardan stroyniy yer chiqyapti. Bu mahallada hozirgi kunda yerlar narxi 10 ming ekan. Ko'rsa shahar ichida buzilishlar ko'p bo'lyapti. Betga tim bo'li interes hozirgi kunda ko'p. Betlar narxi baribir oshib ketadi. Sergelidan taxminan bir 4-5 kilometr masofada chiqadi. Ko'chalarni ko'ringlar. Ko'chalari yangi asfalt. Ko'chasi keng. Uni qo'shlar hammasi uchastkalarni ko'rasiz. Chiroyli bir tekisda tushgan joylar. Bu yog'i ham ponni asfalt. Katta ko'cha yuziga betdan yaqin. Toshuy degan joyga kelganmiz. Layli mahalladan ozgina o'tiladi. Yangi yo'l tumaniga qaraydi, svet, suv, gaz hammasi bor. Lekin betli baribir borib shaharga o'tib ketadigan joylar. Mana shu uchastkamizni yarmini sotuvga qo'yishyapti. Teng yarmini. Kirib ichkaridan ham ko'ramiz. Yer hisobida yashab turadigan bir 4 tacha xonasi bor. Mana uylarni ko'ringlar. Agar mashina o'zidan o'ziga dacha qilib qo'yib vaqtinchalik, endi bu dacha qiladigan joy emas, o'zi жилой mahalla, takoy zo'r mahalla. Bu tarafda 4 ta xonasi bor, past tarafida katta огород. Fasadi 18 bo'lyapti, ichki uzunligi 55 metr bo'ladi. Taxminan mana shu uchastkamizni burchagidan bu yog'i sotilyapti. Yana bitta zo'r tarafini qaranglar. Uyimizni devor orqasida ariq o'tgan ekan. Timmi sovuq turadi deyishyapti. Mana ekiladigan bo'lsanglar, bemalol mashga suvlarni kirgizib, ekillarni ekib mazza qilib o'tirsangiz bo'ladi. 8,5 ming dollar bir sotiga so'ralyapti. Kelishadigan joyini egasi bilan kelishtirib baraka qilsanglar bo'ladi. Sergeli atrofidan yer qidirgan tanishinglar bo'lsa tarqatib qo'yinglar, xudo xolasa narx-navosi egasi bilan bitadi.